Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Sportsuz saytini kuzatuvchilari, barcha-barchani yana ekran qarshisiga chorlab qolamiz. Toshkentdagi Chig'atoydagi mana shu stadionda O'zbekiston Kubogi 2-chi. Ha, bu jamoalar bu o'yinga yaxshigina tayyorgarlik ko'rishdi va uchrashuv boshlandi. Burchakdan hozir to'p o'yinga kiritib beriladi. Kim yetib boradi? Baland bo'yli futbolchi. Hozir shaq jamoaning asosiy tarkib futbolchilari edi. Zaxiradagi futbolchilarga biroz keyinroq to'xtalamiz. Hozir mana bu vaziyatni yakunlab olaylik. Jarima maydoniga qadar zarba berildi. Hozir mana bu holatda hisob ochilmoqda. 2-chi daqiqada 7-chi raqamdagi futbolchi Unirid a'zosi Sayyodbek Davronov hisobni ochyapti. 7-chi raqamdagi futbolchi 2-chi daqiqada Sharh avvalda aytib o'tdim, ikkita xususiy klub to'qnashuvi, yana bir vaziyat, zarba berish mumkin. 9-chi raqamdagi futbolchi Unirid a'zosi hozir darvozani ishg'ol etmoqda. Abdulla Nabiyev gol uryapti 7-chi daqiqada. Chiroyli harakat qildi. Gol qanotdan hujum tashkil etilyapti. Chiroyli kombinatsiya yuziga keltirildi. Zarba! Hozir qaytgan to'pni darvozabon hozir mahoratini namoyish etishga urinmagan edi. Ikki bor ketma-ket xavfli vaziyat sodir etildi Shahrixonchi jamoasidan. Mana hozir takrorlar ham mavjud. Mana qanotdan yorib kirib markaz tomon jarima maydoniga qadar yorib kirdi, darvoza berdi. Ustunga tegdi, ikkinchisi esa yuqoridan o'tib ketyapti. Uzatma to'g'ri darvozabonning qo'liga borib tushmoqda. To'g'ri darvozabon egallab oldi. Albatta saralash bahslaridagi eng kuchli ikkita jamoa. Voh, hozir yana bir zarba berish mumkin. Endi gol. Ha, 7-chi raqamdagi futbolchi Sayyodbek Davronov bu o'yinda uchrashuvni hal qilib qo'ymoqda. Unirid kamroq harakat qilib, ko'proq foyda topyapti. Ya'ni hozir uchrashuvda oldinga kam o'tyapti e'tibor bersangiz, lekin muvaffaqiyatli harakatlar bor. Tayyorgarlik ko'rdi, zarba berdi, zarba anchagina kuchli va aytib o'tganimizdek, O'zbekiston Kubogi guruh bosqichida 4-tadan jamoalar ishtirok etdi. Start vaziyati. Hozir ko'ramiz, Jasur Qurbonov to'p oldida, lekin u emas. Asobiddin Mamatov to'pni o'yinga kiritdi, kuchli zarb bilan tepdi. Jonli devordagi futbolchilar uni avtdan to'p o'yinga kiritib berildi. Jarima maydoni ichida qaychi ustida zarba berishga hozirlik ko'rayotgan. Mana endi zarba bersa bo'ladi. Kim zarba beradi? Yo'q. Vaqt qo'shib beriladi. Mana hisobni qisqartirish yaxshi imkoniyat. Qanday qilib qo'polliklar sodir etilgan edi. Chaqqonchi jamoasi a'zolari hozir Nabiyev, nazoratchi Rashid Aytekov, UEFA komissari Diyorjon Xotamqulov. Bu jamoa vaqti-vaqti bilan to'p egalik qilyapti. Endi egalik ham emas, to'p olib qo'yishga harakat bu. Oh, mana o'tdi. Chap qanotdan jarima maydoniga kirib pasni amalga oshirayotgan edi, ammo pastdan tezkorroq harakat qilishga urindi. Xatoga yo'l qo'ydi. Raqib ham xuddi shunday yo'l tutdi, xuddi shunday kamchilikka ega bo'lyapti. Hozir Shahrixonchi futbolchisi nihoyat hisob ochyapti. 59-chi daqiqada Shahrixon o'yinda burilish yasay boshlayapti. 3-1. 3-1. Nihoyat, nihoyat gol urmoqda Andijon jamoasi. Futbollardagi farqdan kelib chiqib o'yinni tamomila tushirib yuborgan edi. Hozir mana bu holatda nima bo'ladi? Zarba. Natijada jamoa jazolanishga bir bahya qolgan edi. Lochin bitta gol urdi, ammo hisobni tenglashtirishni uddalay olmadi. Vaqt kamlik qildi jamoaga. Son boshqa futbolchilar ham klassik olgan, ya'ni qizil kartochka olgan futbolchilar ham. Biroz to'xtatib qo'ygan. Mana bu holatda yana zarba hozir. Darvozabon ancha oldinroqqa chiqib ketgandan foydalanib, hozir ko'zga tashlanmoqda. Mana
Yaxshi. Mana bu holatda endi qo'pollik sodir etildi. Chindan ham sariq kartochka. Darvoza bon. Topga yuzaga kelgan 68-chi daqiqa. Top jarima maydoniga oshirib berildi. Kim bor? Yo'q, bu darvoza ustunini ushlab turgan futbolchi topni darvozaga kiritsa bo'lardi. Yetib kela olmadi mana. Biroz kech qoldi mana. Qarang. Darvozabon va 3 ta himoyachidan o'tib ketdi. Hozir futbolchilarga muxlislar ko'rsatma bermoqda. Mana bu holatda darvozabon qo'l bilan o'ynash borasidagi ustunligidan foydalanib, ikkinchi qavatda sakrab to'pni qo'lga oldi. Faqat va faqat himoya va qarshi hujumga tayanyapti. Bu bilan jamoa jazolanishi mumkin edi deyotgan bir pallada mana shunday holatdan birini hozir shohidga aylanishimiz mumkin bo'lyapti. Bu holat ikki jamoada ham bor. Darvozabon Alijon Almuhammedov hozir to'pni sog'liqdan egallab beradi. Menimcha 7-chi raqamdagi futbolchi Otabek Mo'minov. Zarba kirlatib va juda o'shyapti o'yinga. O'zgartirish uchun hali vaqt bor, hali ko'p vaqt. Mana bu hozir bosh bilan yo'llangan zarbaga biroz aniqlik yetishganida bormi? Darvozabondan qaytdi. Yo'q, hammasi joyida, uchrashuv davom ettirish mumkin. Shahrixonchi oldiga o'tyapti. Zarbamidi bu, uzatmamidi? Hozir mana javob, zarba gol bo'lyapti. O'yindan tashqari holat yo'qmi? Yo'q. Hozir gol urgan, ya'ni rikoshetdan to'p kirib ketdi hozir. Kim yetib boradi? Darvozabon to'pga chiqib borayotganda himoyachi. To'laligicha 90 daqiqa bunday bo'lmayapti, ammo 45 daqiqa biz chiroyli futbol ko'ryapmiz albatta. Mana, hozir ko'ramiz. Standart vaziyati berilishi mumkin bo'lgan. Mana shu pallada uchrashuv bosh hakamining uchtagi chalindi va Unired Shahrixonchi o'rtasidagi bellashuv yakunlandi. 3-2 Samarqand jamoasi.